Navbatdagi misol. Quyidagi funksiyalarning qaysi biri juft ham emas, tog' ham emas? Mana bu yerda 4 ta funksiya berilgan: y1, y2, y3, y4. Ularning qaysi biri juft ham bo'lmaydi, tog' ham bo'lmaydi? Shuni aniqlaymiz. Va birinchi funksiyadan boshlaylik. Birinchisi y1 ni ko'ramiz. X ning o'rniga -x yozaylik. Teng. Bu holda 2 darajasi -x qo'shib 2 darajasi -x. Bu teng. Mana bu 2 darajasi x ga teng. Bu 2 darajasi -x. Men o'rnini almashtirib yozdim. Yana berilgan funksiyaning o'zi hosil bo'ldi. Demak, bu f(x) ga teng. Demak, y1 funksiya bu juft funksiya ekan. y2 ni ko'ramiz. Bu funksiyada ham x ning o'rniga -x yozaylik. Bu holda f -x teng 5 darajasi -x -5 darajasi -x +x bo'ladi. Teng. Mana berilgan funksiyaga juda ham o'xshaydi, faqat o'rnini almashib qolgan xolos. O'rnini almashtiramiz. -5 darajasi x 5 darajasi -x. Ya'ni bu minus fx ga teng ekan. Demak, f minus x minus fx ga teng. Demak, bu funksiya tog' funksiya ekan. Funksiya tog' funksiya. Navbatdagi misolga o'tamiz. y3 ga. Bu yerda aniqlanish sohasi, demak, sinus x katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Cosinus x katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Va ijozasida kelganligi sababli ijozasidagi ifoda manfiy bo'lishi mumkin emas. Mana bu tengsizliklar bajarilishi kerak. Xo'p, endi x ning o'rniga -x yozib ko'raylik. F -x. Bu holda, demak, x berilgan funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli deb hisoblaymiz. F -x ijozasida sinus -x ga teng shu cosinus -x. Xo'p, sinus -x bu minus sinus x ga teng. Agar x ning qiymatida sinus x musbat bo'lsa, u holda minus sinus x manfiy bo'ladi. Demak, bu degani agar x nuqtada fx aniqlangan bo'lsa, sinus x musbat bo'lsa, minus sinus x manfiy bo'ladi. Demak, bu juft ham emas, tog' ham emas. Demak, agar x da mana bu aniqlangan bo'lsa, mana bu shart bajarilsa va cosinus x katta yoki teng 0 bo'lsa, u holda ijozasida mana bu yerda manfiy son hosil bo'ladi. F minus x ni hisoblayotganda manfiy son hosil bo'ladi. Shu sababli berilgan funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Juft ham emas, tog' ham emas. Xo'p, keyingi misolga o'tamiz. Bu yerda ikkinchi shartni tekshirish shart emas. Bitta shartni tekshirish yetarli. Xo'p, demak, mana bunda y4 ni tekshiryapmiz. X ning o'rniga -x yozaylik. Teng -x ning kubi qo'shib cosinus -x teng -x kub qo'shib cosinus x. Bu berilgan funksiyaga tengmi? Yo'q, berilgan funksiyaga teng emas. X kub plus cosinus x. Bu yerda minus, bu yerda plus. Bular bir xil, lekin mana bu birinchi qatlari ishoralaridan farq qiladi. Yoki bo'lmasam minus x kub qo'shib cosinus x. Ya'ni minus fx ga tengmi? Unga ham teng emas. Qavslarni ochsak, mana birinchi qatlari bir xil. Bunda kosinusda plus, bu yerda kosinusda minus hosil bo'ladi. Bunga ham teng emas. Demak, bu funksiya ham juft ham emas, tog' ham emas. Demak, mana bu ikkita funksiya juft ham emas, tog' ham emas. Javob y3 va y4 funksiyalar juft ham emas, tog' ham emas.